Baxtini topsin. Baxtli bo'lsin, o'qimishli qizlar bo'lsin, iymonli qizlar bo'lsin. Rahmat, shuncha yo'l boshib izlab kelibsiz. Jizzaxdan keldi bular, Paxtakor tumani. Paxtakor, Jizzaxdan. Voy, qadamlaringizga hasanat, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Butun xalqimiz mehribon, mehri daryo xalqimiz bor. Qara, shuncha anaqa ehson qilib kelibdi. Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Qarang, meni izlab kelib, bolalarimizni izlab kelib. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Tan jonlar sog' bo'lsin. Bolalarim boshini Amin. Alloh sizlarni saqlasin. Amin. Rahmat. Uzoq qaytsin, Alloh qaytsin. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Qarang, uyim yo'q edi, uysiz yurgandim. Uy qurib berishdilar. Qanchadan qancha odamlar kelib, kiyim kechak narsa qora berdi. Butun dunyoda musulmonlarga rahmat. Sizlarga ham rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlar. Sizga ham uy qulluq bo'lsin. Rahmat. Shu kunlarda to'y tomoshalarda sizlar. Akalarga ham katta rahmat. Rahmat. Sizlarga ham katta rahmat. Sog' Alloh bo'ling. Ziyoda qilsin, sizlarni ham murod maqsadlaringizga yetkazsin. Shu ayolni siylabsizlar, norasida farzandlarini siylabsizlar, sizlar Alloh ziyoda qilsin. Amin. Allohu akbar.